Assalomu alaykum, qandaysizlar? Yaxshimisizlar? Bugun Marhamat tumani Markov ko'chasida oshnam bilan ko'rishib qoldik. Uyiga keldik. Mehmon bo'lib, xaridor bo'lib. Ha? Ha. Yangi qurilish bo'ladi Xudo xohlasa bu yoqlarda. Marta chuvalching qilgan oshnamiz. Begimizga chuvalching qilgan, nihoyatda juda sifatli joy qilibdi. Anaqalarni ham, texnologiyalarni ham zo'r qilibdi. Ko'rdik, ochib ko'rdik. Chetga hamma yoq. Chuvalchilar yirik, ana yashnayapti qimirlab bitirchilar. U bel bog'lanib tugib. Zo'r, hech kelmasin. Anaqa uzumlari bor. Qanaqa uzumlar bor? Mesela avatar ko'chatlar bor. Lamborghini bor. Yaponskiy manifestingiz bor. O'zini Toyson toyisi bor. So'g'diyona ketmon sopi, Oqdamizkilar deyapti bor. Avatar Lamborghinilar ishonchli. Nech pul endi bu avatarlar? Avatar baquvvatlari 70 ming. Qanaqa baquvvatlari? Baquvvat deganda hozircha qilib yuramiz. Tomirlari baquvvatda. shuni ko'raylikchi. Mana shu o'zbek qator hammasi avatar. Mashhur. Yo'q, mana narigimi mana? O'tgan yil mashhur. Hosil rasa deganlar. Ya bu tomonlama Lamborghini bilan avatar aralash. Mana shu baquvvat o'sganlar. Ammo sotiladiganlar shularmi mana? Yo'q, bular mashhur. O'zi, O ko'chat bor ya. Shu ko'chatlarni ko'raylikchi. Shu yuraylik. Hozir mot paytiga Xudo xohlasa may iyunlarda boshqa navlar ulanadi. Bu yerda 70 qil 100 qilga yaqin nav borda. Bordi-ku. Yangi navlar. Chetdan kelgan. Faqat import qilinadiganligi. Bu yerda mana shu ayolning saydaylar boshqa hammasi. Tayland bo'lgan, mana Krasniy Pulya degan Suzanna deyiladi. Mana bu nech pul? Bu sotiladiganmi bular? Yo'q, bular boshqa qoladi. Bundan kaltaga olinadi. Bular mayxat. Yaponskiy. Maya sersa deyiladi. Bu yerda Rozvi Karol. Mana shu 11 pundagina 1,5 millionga kaltagini oldim. Jon yirik bo'ladi. 30 grammgacha deyilgan. 1,5 million. Ozgina olma ko'rsa. Mana ular Kobert Fiat BB degan chuqurdagi ko'milganlarmi? Bular olib bu boqqa ekiladi. Bular yovvoyi podboy bu. Bunga ulanadi. Bunga ulansa ham hosil 100 emas 120-130% hosil beradi. Hosil yaxshi bo'ladi. Don yirik, sifati yaxshi, kasalga, sovuqqa chidamli bo'ladi. O'zi 33 gradusga chidamli sovuq. Sovuqqa 33 gradusga. Misali bu ulashkada podboy. Bu tagida endi bu. Onasi. Baquvvat ona. Qani sotiladigan ko'chatlar? Jonlar mana 50 mingdan. Onalarmi? Bu o'sha barmoqdan chimchaldoq bilan teng ekanda endi hisobda chimchaldoqdaqa. Shunaqa. Asli 50 mingdan. Avatarmi bular? Avatar. O'rtasini chiqaray. Avatar. Menga haligi damskiy politsiya bilan nima berasiz-da? O bor u ham. Ular ham tomonlarasa baqvat. 2 yillik, 3 yillik. Tomonlar ham ancha zo'r ekan lekin. Mana shu bular necha pullik? Bular 70 mingdan. 70 mingdan. Tomonlar baquvvat ekan. Sortiga garantiya bular. Damskilar ko'rasan? Endi o'zim oladiganlarni ko'rsating menga. Mana shu bir yo'la olib bersang-a? Shunaqa birodarlar. Uzumchilik mana shu yerga kelib haligi shanalida o'zi qiladi. Birinchi qo'l. Masalan qiziqadi, hamma narsaga qiziqadi. Mana shu endi chuvalchiga ham bor, uzumchilik. Bo'sh qo'ymaydi hech qayerda. Kivisi ham bor ekan mana. Yaxshi. Men o'zimga oladigan ko'chatlar. Bu bular ketmon. Ketmon sop. Ham yaxshi Xudo xolasa. Bular ancha yirik ekan. Bular necha puldan bular sotilishi? 30 mingdan. 30 ming. 3 yillik 30 mingdan ekan. Bir yo'li kesib ham beradi o'zim. Ikkita undan berasan,
Ikkitaligi damskiy polista mana. Ha, tomirlari ham juda chiroyli. Hmm. Bu tomirini yotkizib ekiladi. Mana sal yotqizsangiz Ha, yaxshi. qiyalatib, ha. Keyinchalik ko'mishga ham yaxshi bo'ladi. Anaqa tagi go'ngping solib keyin ekamizmi? Iloji boricha biogumuz bor. Biogumuz bilan Ha, chirindi bor-da menda hozir bego. ham bo'laveradi. Chalerasi chirindi, qorasi bor, begumsi yo'q Mana. hozir. Bu Damaskini Damas- ikki xil bo'ladi bu ham. Damaskini yaxshisidan. ha, Bu ham tagi mana ha, 3 yillik mana shular. baquvvat ekan, 3 yillik damskiy yaxshisidan ekan. Bu ham 2 xil bo'ladi deyapti. Bu ham 30 mingdan, ha? Bu ham 30 dan. Ha, Ular joyida turganda o'zi bu yer уже hosil ko'rsatish kerak edi. nasib. Ha, endi ko'chib ketyapti Ketyapti. endi. Endi ko'chishdi bular. Hozir oladi, bo'ylab beraman. Mana shunaqa gaplar. Do'stim Abdug'anini xonadoni bu. Ko'chatchilik, uzum ko'chatchilik.